Assalomu alaykum, hurmatli aziz fermer va dehqonlar. Bizda Stomp 33 S dorisi keldi. Ya'ni gibritlarga ishlatadi. Buni ko'pchilik dehqonlar biladi. Begona o'tlarni o'ldirish uchun. Xudo xolasa kimga mana shu gibrit Stomp 33 dorisi kerak bo'ladigan bo'lsa, nomer qoldiraman, aloqaga chiqasizlar. Stomp 33 haqida aytadigan bo'lsam, bu odatda begona o'tlarni o'ldirish uchun ishlatiladi. Asosiy ikkita holatda sepiladi. Birinchisi yerda tayyorlab bo'lgandan keyin va urug'da ekishdan oldin ham sepsa yaxshi bo'ladi. Agar urug'da ekkandan keyin o'tlar chiqishdan oldin ham sepsa samarasi juda ham yaxshi bo'ladi. 1 gektar yerga 4 litrgacha Stomp ishlatsa bo'ladi, yaxshi. Xudo xolasa kimga Stomp dorisi kerak bo'ladigan bo'lsa, rasmini ham qoldiraman, ko'rasizlar. Bemalol aloqaga chiqsanglar, bizda o'sha gibrit doridan bor.